Assalomu alaykum akalar. Bugun bir Sanuziga Onyx toshdan terbaganmiz. Ko'rib mehnatga o'zingizlar baho beringlar. Mana akalar. Dizayniga, toshlarimizni terilishiga o'zingizlar bir baho berasizlar. Marhamat. Ko'pchilik qiziqishi mumkin shuncha tosh qanaqa qotirilgan deb buni tagiga profil to'qib chiqqanmiz. Polda karkas qilib shu profilga qotirilgan, juda mustahkam. Va e'tiborni o'ziga tortib turadi. Mana bu tarafimizda bo'lsa tokchamiz. Marhamat. Bu ham Onyx toshdan qilingan. Yana eng qiziq joylardan biri hozir ko'rsataman. Marhamat kelib ko'ringlar. O'ziga tortib juda jalb qilib turadi. Va premium qimmat sanuzilar bittada bilinadi. Setlarni turishini ko'rib qaranglar. Juda chiroyli o'ziga tortadi. Tokchamizni ham orqasiga setini qo'yib berganmiz hammasini. O'ziga jalb qiladi akalar. Akalar mehnatimiz sizlarga yoqdimi? Toshchi akalarga aytmoqchiman, mana shu sanuzilga toshini o'ziga qancha mehnat va qancha pul ketganligini akalar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Haqiqiy eng qimmat sanuzilga shundan bilinib turibdi akalar. Va qo'lin toshi ham Onyx toshdan qilingan. Va qo'lin toshi ham alohida bir tema akalar ko'ringlar. Unaqa suv ketadigan yo'nalishlarga ham tosh qo'yib berganmiz. Master klassda ko'ryapsizlarmi? Xullas akalar, mehnatimizga bitta like bosib baho berib qo'yasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.